assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar boks ixlosmandlari serbiyada bo'lib o'tayotgan jahon chempionatining -Ci yangiliklarini o'rnaishda davom etamiz bugun ya'ni birinchi noyabr kuni yana to'rt nafar bokschi meringga ko'tariladi sizlar videomizga maksimal darajada layk like bosing kanalimizda yangi yes, bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying sizlarga tezkor xabarlarni ulashshda davom etaveramiz qani da boshladik shahobiddin zoirov yaponiyalik bokschiga qarshi ringga ko'tarilib mag'lubiyatga uchradi abdumalik halakov madiyar saidrahimov mulla jonovlar esa g'alabaga erishdi bugun ya'ni birinchi noyabr kuni yana to'rtta bokschimiz ringga ko'tariladi minus oltmish yetti kilogramm vazn toifasida asadxo'jamudin xo'jayev o'zining uchinchi jangini ya'ni chorak finaldagi jangini o'tkazadi uning raqibi yaponiyalik bokschi ukazava toshkent vaqti bilan o'n yettiyu ellikdan boshlab boshlanadi Automated automated like 20. 20. bu jangni uzr report telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin to'g'ridan to'g'ri minus 75 kg vazn toifasida said jamshid jafarov ham o'zining 3 jangini ya'ni chorak finaldagi jangini o'tkazadi uning raqibi ozarbayjonlik bokschi mirsharif kazimzadi toshkent vaqti bilan 19:20 to'qqiz yigirmadan so'ng boshlanai bu jangni ham uz report telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin minus 63,5 kg vazn toifasida Mujibullo tursunov ham o'zining chorak finaldagi bahsini o'tkazadi uning raqibi xitoylik bokschi chuen Enlai. toshkent vaqti bilan yigirma uchu o'nda boshlanadi ham uz report telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin sakson kilogramm vazn toifasida odiljon aslanov ham o'zining chorak finaldagi bahsini o'tkazadi chorak finaldagi raqibi aqshlik bokschi robbi ganales jangni 1 noyabrdan 2 noyabrga o'tar kechasi nol nol so'ng boshlab kuzatishingiz mumkin report telekanali orqali kuzatishingiz mumkin do'stlar barcha bokschilarimizga omad tilagan holda video videoroligimizga yakun yasaymiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying videolarimizga maksimal darajada like bosing bizni qo'llab quvvatlayotganlarga barchasiga minnatdorchilik bildiraman e'tiboringiz uchun rahmat Bizni uzoqlashmang kanalimizni kuzatishda davom eting